Mana shu ko'rib turganingiz 550 ming so'm. Olib keling, operator. Undan ham arzoni bor. Mana shu stulimiz 105 ming so'mga, kreslo fason, paxta gulli fasonimiz, ya'ni 105 ming so'mga tanlab olasizlar. Ikkalasi ham narxi bir xil ekan. Do'stlar, 6 taligi 750 ming so'mdan har xili bor. Kreslo fason, paxta gulli fason, oddiy fason, xullas, 750 ming so'm tanlab olish imkoniyatiga egasizlar. Menga stulni o'zi kerak desang, bir o'zi 5 ming so'mdan olsalang bo'ladi. Mana bu stulimiz yangilik bo'libdi, do'stlar. Qo'shayoq deydi ekan. Endi yangilik bo'lib chiqibdi bu akalarimizda. Xo'p, 6 taligi 1 million 400 ming so'm, 8 taligi 1 million 800 ming so'm. Eng zo'ridan, bakatidan bo'ladi, do'stlar. Mana bu gullimiz umuman o'zgacha ekan. 6 taligi 1 million 200 ming so'm. Paxta gullimiz 6 taligi 1,5 million so'm. Har xildan bor. Menga 8 talik kerak desang, 1 million 950 ming so'mga olasizlar. Buni oyoqlari ham taxlanadi. Ya'ni puliga arziydiganidan bo'ladi. Lakni ayamaysizlar, bu tomonda турецкий larimiz bor, do'stlar. 6 taligi, 8 taligi bo'ladi. 6 taligi narxi 2 million 800 ming so'm. Ranglari har xil, tanlab olsalar ham bo'ladi. 8 taligi 3 million 800 ming so'mdan, kromkalangan, do'stlar, yaxshilaridan bo'ladi. Качеля larimiz ham 1 million 800 ming so'mga 3 kishiligi bo'ladi. Ekran pasti nomerlari bo'ladi, bemalol bog'lanaverasizlar.